bizning xulqimizga doim shubha bilan qarashadi agar juda ko'p kuladigan bo'lsak buni boshqacha tushunishadi ishda esa erkaklar bilan bir xil mehnat qilsakda bizni emas erkaklarni lavozimi ko'tariladi ayol kishi ishdan kelib taom ham tayyorlaydi oilada <laughs> er va xotin baravar ishlasada ovqatni faqat ayollar pishiradi agar erkak tungi navbatchilikda qoladigan bo'lsa qattiq ishlaydi bechora deyishadi ayol kishi tunda navbatchilik qilsa kechasi nima ish qilarkan deb undan shubhalanishadi biz har kuni faqat ayollar tushuna oladigan mana shu narsalar haqida o'ylashga majburmiz ichki kiyimim ko'rinib qolmadimikin u menga qarayapti ish qilib ishqilib shilqimlik qilmasinda olomon ichida erkaklar ayollarga istagancha tegijolik qilishi mumkin chunki jamoat joylarida ayollar barchani mulkiga aylanadi ayollarni avtobusda o'tirib ketishi erkaklarga yoqmaydi erkaklar <laughs> bilan teng bo'lishmoqchimi demak avtobusda turib ketsalar ham bo'ladi degan fikrdasiz agar biz kabi ham uyni ham ko'chani ham oilani eplaganingizda o'shandagina tenglik haqida gapirishingiz mumkin hozircha vaqtingizni bekorga sarflamang